Assalomu alaykum muhtaram qalam o'quvchilari. Bugun 2019-yilning 28-iyuli. Istanbulning yangi qurilib, unga qo'shilayotgan Başakşehir bo'limi markazidamiz. Bu markaz atigi 5-6 yil oldin uning kamida mana shu qismi mavjud emas edi. Ammo 5-6 yilda shuncha inshootlar va shaharning bir bo'lagi qurib bitkazildi. Bugun siz azizlarga bu markazda o'ziga xos bir loyiha mahsulini ko'rsatamiz. Unda Başakşehir Millat Qiroatxonasi, ya'ni Başakşehir Millat kutubxonasi deyishimiz mumkin. Buning o'ziga xosligi shundaki, bu yerda kutubxona bilan choyxona va dam olish ma'nolari bir-biriga ulab yuborilgan. Bu Millat qiroatxonasi yoki Millat kitobxonasi kutubxonasini yonida Istanbul shahridagi eng katta millat bog'laridan bo'lgan bog' bor. Buni alohida bir lavhada ko'rsatishimiz mumkin. Bu boshlanishi, bir qismi eng boshlanishi juda katta bog', ammo hozir demak Millat kutubxonasida bizning diqqat nazarimiz mana tashqarida ko'rinayotgani kabi kafeteriya va bir yengil tamaddi o'rinlari bor. Bu yerda oddiy aholi kelib choy ichib suhbatlashishi mumkin. Mana bu esa Başakşehir baladiya yoki rayoni munisipalitetining boshlig'i bo'lgan kishi mana bu yerdan kiriladi. Demak, u qismi tashqariga yoz, bahor, kuz fasllariga mo'ljallangan bo'lsa, bu albatta ham qish faslidan foydalanishi mumkin bo'lgan bir xizmatlar. Mana bu yerdan bolalar uchun qilingan xizmatlar. Demak, kutubxonaga kelgan ota-onalar farzandlarini mana bu yerda o'yingohda qoldirib, keyinchalik bu yerdagi choyxona, kafeteriya xizmatidan bo'lsin yoki uning asl loyihaning asl maqsadi bo'lgan kutubxona qismidan bo'lsin foydalanishlari mumkin. Tepada esa Millat bog'i dam olish homma uchun qilingan bog'ga tutashib ketadi. Bu yerdan bu yog'iga esa kutubxonaga kirishimiz boshlanadi. Demak, kutubxonaning ichiga kirdik. Bu yerda ovoz ko'tarilmaslik iltimos qilingan. Ikki qavatdan iborat.
umumiy boshqa. Bo'limda bo'sh joylar bor. Bu yerda ham chop qilingan kitoblar, ham internet, ya'ni digital elektron manbalar va ham video, audio materiallar, o'qish materiallari bor. O'qish, o'rganish turli sohalar. Pastdagi qavatdagi o'quvchilar yoshiga e'tibor bergan bo'lsangiz, ularning katta qismi o'smirlar, yoshlar. Demak, ular yo imtihonlarga hozirlanishyapti, yoki yozgi kurslari bor. Bila shopping qilish mumkin emas deb yozib qo'yilgan. Bunga umumiyatla ko'pchilik rioya qilayotganini ko'rishimiz. Ishlatishga, qo'llanishga olish mexanizmlar, mashinalar qo'yilgan. Mana bu yerda esa, bu yerda qaysi mavzulardagi kitoblar kutubxonada joylashtirilganligi va ularni belgilovchi boshlang'ich kategoriya raqamlari yer olgan. Masalan, din bo'yicha, demak, mana shu xristianlik dinlarini solishtirish, zardushtiylik, yahudiylik, islom diniga tegishli kitoblar. Shuningdek, filosofiya, falsafa, ya'ni umumiy mavzular, tabiiy fanlar, texnologiya, san'atlar, adabiyot va retorik, tarix, til va til shunoslikka tegishli ko'plab materiallar mavjud. Bu Istanbulning o'sha yangi boshqa shahar bo'limida xalqqa ko'rsatilayotgan xizmatlar. Mana bu yerda esa ham erkaklar ham ayollar uchun alohida tahoratxonalar va namozxona ham mavjud va yosh bolalarga, chaqaloqlarga kerak, onalar uchun, bolalarga qarashlari uchun ajratilgan xonalar mavjudligini ko'ramiz. Bu yerda ba'zi tarixiy kitoblardan, demak, materiallar devorga joylashtirilgan. Xalqqa xizmat, millatga xizmat, kelasi avlodni tarbiyalashda, tarbiya qilishda, tarbiya qilishga keraklicha e'tibor ajratish mana bunday bo'ladi. O'z millatini rivoji uchun mana shunday imkoniyatlarni qilib berayotganlarga balli bor bo'ling deyish tushadi bizni zimmamizga. Millat mana shunday xizmatlar ortidan keyingina Allohning fazli bilan rivojlanishi mumkin. Aziz
qalam o'quvchilari, sizlarga Boshoqshahar millat kutubxonasi kitob o'qish joyi to'g'risidagi lavhani taqdim etdik. Sog' salomat bo'linglar sizlar.